Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Biz tun saloniga kelganimizda yangi B70 degan sedan mashina ishlab chiqarildi mana. T55 qatorida. Mana bu yerda T55imiz turgan bo'lsa, mana bu yerda mana B70 ya'ni oldin o'xshatib o'xshash shaklda ishlab chiqarilgan, ya'ni T99 dan ko'ra endi yangi uslubdagi mashina. Mana faralari o'zgacha qilib, mana bu yerda ko'z yosh oqib tushganday qilib chiqarilgan, juda ham chiroyli qilib. Bu B70 yangi shu yil chiqqan mashinalar ekan. Sizlar ham ko'ringlar deb qisqacha obzor qilib o'tmoqchiman bu mashinani. Mana nimasi 18, buni ham baloni. Buni ham 6-chi pozitsiyasida 19 bo'lar ekan baloni. Buni narxi 1-chi pozitsiyadan 6-chi pozitsiyagacha 15.5 mingdan boshlanib 21.5 ming dollarda tugar ekan, yani 6-chi pozitsiyasi. Bu misol uchun 599 qiziqqan yoki T55ga qiziqqan. Aslida T55dan juda qimmatroq ekan bu mashina. B99ga qiziqib, lekin sedan haydayman degan odamlar, misol uchun degan odamlar uchun qilingan. E'tibor bersanglar, mana bu tomoni mana T55ga o'xshatib chiqarilgan. Qilib T55 bilan bir qatorda chiqqan mashina. Lekin salonni T55ga qaraganda ancha shinam. Mana bu yoq yumshoq plastikdan, bu yoqlari plastik, lekin mana betlari mana koja, yuzlari mana qilib mebelni qilib ishlangan. Qorasini ko'ryapmiz. Salon ham bu qorasi. Rullar, sidenlar mana elektrikli rulyovka qilinadi, rullar polni elektrikli rulyovka qilinadi. Mashina zo'r. Bestun haqida endi ko'p narsa gapirmayman. Bestun nimandan ko'ra yaxshi obzor qiluvchilar bor. O'rganib olasizlar. Men qisqacha mashina haqida ko'rsatib ketyapman, akalar. Mana rangi bespravodniy zaryadniki ham mana bu yoqda ekan. Bitta mana unaqa joyi ham bor ekan mana. Mana bar. 55 bilan bir xil ko'rinishi, masalan, T55ga o'xshash, lekin bo'lishini. Volkswagen'da saloniga o'xshaydi bir tomondan qaraganda. Keng mashina, juda ham katta mashina. Sizlarga bilmadim qanaqa, lekin ma'lumcha bu Malibu'lardan qolishmasa kerak bu mashina ham. Zo'r. Bagajdan ham ochdingiz, otib ochamiz. Ancha ichkaridan ochiladi. Ichkarini ko'ramiz yana bir bor. Mashina 6 litr ilgi 100 km'ga 1.5 litrlik motor qo'yilgan ekan. Endi hozirgi 1.5 litrli motor ilgarigi 2 litrli motorlardan yaxshi. Hozir endi rivojlangan bu motorni litrga qarab turib baho bera olmaymiz. T55dan farqi buni. Endi naqa qo'yadigan pastakanligi bor ekan buni. Kojasi ham sifatliroq ekan buni. Shunaqa kondisionerlar ham yerdan chiqargan havo purkagichlari. Tepalari ham mana polni anaqa luk panoramali. Luki ham kattagina ekan. Ko'rinishi haqiqatda hujumkor qilib ishlangan, o'sha 599ni yaxshi ko'rib minuvchilar mana buni qoldirishgan, ya'ni bir xil qilib. Hozir 99ni ham birovga ko'rsatib o'tib ketaman solishtirish uchun. Mana bagajda tip kapot ochadigan joyi mana bu yerda ekan. Bagaj ochadigan joyini to'g'ri topilmadi. Parkovka mana, parkovka mana avtoxodlargacha bor ekan. Pultda bo'lsa kerak buni ochishi. Mana kapotini ham ochdik. Shuni ham ko'rib olishlar mumkin. Shunaqa gaplar. Qani bu yopamiz endi. Ishlari ham zo'r. Aziz yurtdoshlar, agar sizlarga mashina yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmanglar. Qani shuni yoqinglar, yaxshilar.
Kanal ki hemen aboneler, satın edildiğin evi travma birler kursatı bu arama. Böyle ki, yani bu bana T99'umuz. Yani gibi 70 diyen resmen çok hoş çıktı benim. T99'umuzu izleyin, bilesin. Gelin ziyar. Bilesin de barış için. Aziz dostlar, hoşunca hayır.